İnsan hukukları faali, Ezgulik jamiyati rahbari Abdurahmon Tashanov, sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov tikuv sexida va general Abdullayevni chinni sexida idishga naqsh solayotgani jarayonida uchratgani, shuningdek u yerda sobiq milliy xavfsizlik xizmati zobitlarini ko'rgan haqida post qoldirdi. Jamoatchilikni ko'proq qiziqtiradigan manzara borki, shaxsan mening zonaga tashrifim ham bu postni yozishga undagan jihat ham shudur. Ya'ni bu yerda jazo muddatini o'tayotgan yuqori darajadagi mulozimlar, sobiq bosh prokurorlar Rashidjon Qodirov, Ixtiyor Abdullayev, sobiq Milliy xavfsizlik xizmati katta zobiti Javdat Sharifxo'jayev, bosh prokuror o'rinbosari Ulug'bek Sunnatov va Xurramovlar. Avval mamlakatimizga 3 muddat bosh prokurorlik qilgan Rashidjon Qodirov bilan suhbatlashdik. U kishidan sharoitlar, mahkumlarga muomila haqida so'radim. Har holda xushyor odam. Yaqin bir oyda manzil koloniyaga chiqishini, shikoyatlari yo'qligini, Birlashgan Millatlar Tashkiloti strukturalariga qiynoqlari bo'yicha shikoyat qilmaganini, sog'lig'i yaxshiligini aytdi. Yurak bo'yicha avvalroq Sangoritda davolangandik, hozir hammasi yaxshi, deydi Qodirov. Ko'rdikki, sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov hozirda tikuv sexida ishlamoqda. Uning qo'lidan chiqqan guldor matolardan tikilgan bejirim ayollar ko'ylagi, lozimi va boshqa ashyolar ko'zni quvontiradi. Rasmlarga olishdi. Komissiyamiz vakillari hademay bu rasmlarni chop qilishsa kerak. General Abdullayevni chinni sexida idishga naqsh solayotgan jarayonda uchratdim. Ungacha muassasaning tibbiy bo'limiga kirib, u kishining tibbiy kartasi bilan tanishgandim. Hujjatga ko'ra, Abdullayev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 242 va 301 moddalari bilan 16 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Unga nisbatan yaqin orada 2 marta o'tkazilgan COVID testi manfiy chiqqan. Bo'yin umurtqa pog'ona qismidagi og'riqdan shikoyat qilgan. Ko'zining ko'rish darajasi 1 ko'zda +1 va 2 sohada +258. Tibbiyot qismi shifokorning aytishicha, Abdullayev 2017-yilda Germaniyada ko'z gavharlarini almashtirish bo'yicha jarrohlik amaliyoti o'tkazgan. Ya'ni ko'z xastaligi tergov yoki zonada orttirilmagan. Sobiq bosh prokurorga uning otasi va o'g'li bir qancha ommaviy axborot vositalari orqali jamoatchilik va prezidentga murojaat qilgan. Unga nisbatan qiynoqlar qo'llanilgani va hozirda uni yaqinlari bilan ko'rishtirmayotgani, izolyatsiyada saqlanayotgani haqida bayonotlar berishayotganini aytdim. U kishi hammasi yaxshi bo'ladi. Bu gaplar prezidentimizga yetib borsa, adolat qiladilar, dan nariga o'tmadi. Ta'kidlash kerakki, ikki sobiq bosh prokuror ham o'ta ehtiyotkorlik bilan muomalada bo'ldi. To'g'rirog'i, komissiyalarning nimaligi, qayergacha bora olishini o'tmishdagi faoliyati orqali yaxshi biladigan bu mulozimlar vaziyatni murakkablashtirib o'tirishmadi. Har holda menga shunday tuyuldi. Sexlardan chiqayotib, sobiq milliy xavfsizlik polkovnigi Javdat Sharifxo'jayev bilan ko'rishdim. U gapni qisqa qilib, hech qanday shikoyat yo'qligini ta'kidlagan holda qochib qoldi. Umuman koloniyadagi manzara meni qoniqtirdi. Masalan, siyosiy ahamiyatga molik bo'lgani uchun bosh prokurorlarga alohida mulozamat yoki kuzatuv yo'q. Alohida osh ham, ovqat ham ajratilmagan. Ko'pchilik nima bo'lsa shu. Koloniyaning kattagina qismi ta'mirda ekan. Oshxonadagi osh-ovqatlar yomon emas. Kutubxona, sport zallari va zerikib qolmaslik uchun hamda pul topish uchun tashkil qilingan sexlar shular jumlasiga kiradi. G'alatiroq taassurotlar bilan qaytdim. Bir paytlar u bilan suhbatlashish, so'roqqa tutish tugul oldiga bora olmaganimiz bu odamlar bugun mahzun, avvalgi salobatlaridan asar ham yo'q. Abdurahmon Tashanov, jurnalist.